Assalomu alaykum, hurmatli Shamsiddin obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari. Hurmatli obunachilar, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on chorva mol bozori hamda qo'y bozorlari narxlarini yoritib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Narxlar juda ham arzon. Bomba, o'tgan videomizda ham qo'ylarni, ona bola sog'liqlarni chiqardik. Narxlar ancha arzonlagan. Hurmatli obunachilar, endi katta qo'chqorlarning narxlarini yoritib o'tamiz. 16-mart hafta kuniga bozor. Hurmatli obunachilar, video oxirigacha ko'rib, obuna bo'lib, layk bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Foydali videolarni chiqarishda davom etaveramiz. Tog'a, necha pul aytyapsizlar buni, aka, qo'chqorni? Necha pul aytilyapti? 9 million aytilyapti, ha? 9 million aytilyapti, degan, hurmatli obunachilar. Bozor necha so'radi, aka? 67. Billari ham juda. Bozor necha qildi, aka? So'ragan yo'qmi? Ha, so'ralmabdi hali. Vaqti bor, hammangni olib keting. Aka, qo'chqorlar necha puldan bo'lyapti? 6 milliondan? Juda arzon aka. 5 million 700 so'rayapti. 5 million 700 dan so'rayapti bozor. 6 milliondan narx aytilyapti. Juda katta qo'chqorlar, arzon narxlar. Tog'a, necha puldan aytyapsiz bularni? 7 dan deyapmiz. 7 dan deyapsiz, ha? Bu ya sariq ham sizdan, ha? 7 milliondan aytilyapti. 95-96 bo'ylari bor. 120-130 kilo veslari bor. Bozor necha so'rayapti, tog'a? 6,5 so'rayapti. 6,5, 63, 64, ha? Necha kilodan veslari bor taxminan, aka? Живой gami? Ha. Taxminan. Живой ga bor 100 dan ziyod. 100 dan ziyodligi aniq bu lekin, ha? 100 dan sal oshib ziyod. 100 dan ziyod, 105, 100 shu atrofda, hurmatli obunachilar. 6 million 300 ming, 6 million 400 ming qilinyapti, berilmayapti ekan. Aka, bularni necha puldan aytyapsiz? Bularni 6,5 deb ekan. 6,5 milliondan aytilyapti, ha? 6,5 milliondan aytilyapti. Kam bor. Bozor necha so'radi, aka? 60 mingdan Joyvisga so'ralyapti, ha? Joyvisga necha puldan bo'lsa berasiz siz? 62 dan. 62 dan bo'lsa berasiz, ha? 62 dan ma'qul tushadi. Necha tish, aka, bular? 4 tishmi? Chorisi ham bor aka, ikki tishi ham bor. Ha, Qo'zisi ham ha. bor aka. Qo'zisi ham bormi? Toza hisori, mani hurmatli obunachilar, qo'ylar o'dar. 62 dan bo'lsa Joyvisga beraman deyapti, badanlari zo'r. Ha, bu akani ham tushiramiz, do'st. Ha, ha. Aka, necha puldan aytyapsiz bu qo'chqorlarni? Bular 4 ta deyapti. 4 milliondan aytilyapti, ha? Maydalar, kattalar 6 dan deyapti. Bular 6 danmi? Mana bu 4 million aytyapsiz, ha? 4 million aytilyapti. Bozor necha qildi, aka? 36 qildi, berilmadi. Qo'zi, ha, hali. Bular necha puldan qildi, aka, bozor? 5,5 dan so'rayapti. 5,5 milliondan so'ralyapti, berilmayapti. Mana zotga ham juda zo'r o'q ekan. Yoshi qanday, aka, buni? Yoshi qanday buni? 4 tish, hurmatli obunachilar, mana tikka dumma. Bellari ham zo'r, toza simjun. Narx-navo ancha arzon. Joyvisga 62 mingdan olyapti, 62 mingdan beryapti, 60 ming qilinyapti. Tog'a, necha pul aytyapsiz bu qo'chqorlarni? 7,5 deyapti. 12,5? 7,5. 7,5 dan aytilyapti, ha? Yoshlari qanday, tog'a, buni? Shishak, ha? Ikki tishda, hurmatli obunachilar, mana. Joyvisga 90-95 bormi? Ziyodmi yo'q? Ziyodroqmi? 95 shu atrofda, sal 100 ga ham bor, xudo xohlasa, shishak. Yana ob boqilsa bular. Bozor necha qildi, tog'a? Realni bo'lganini ayting. Musofirdan ko'rib tomosha qiladi-da. 62 qildilar, ana taroziga shuni. Ha, 62 mingdan taroziga so'rab bermadingiz. 65 ta bo'lsa beramiz. 65 ta bo'lsa beraman deyapsiz-da. Semizda juda. Semiz, semizda qarang, bular. Semizligi juda ham zo'r, hurmatli obunachilar, mana. 62 dan bermabdi. O'lchasizlarmi buni, aka? Necha kilo keldi? 138 kilo keldimi? Yo'q, e. Aka, qanchadan aytyapsiz bu qo'chqorlarni? Necha puldan aytyapsiz, aka, bularni? Qo'chqorlar necha puldan aytyapsiz, aka, sizdan? 8 deyapti. 8 million aytilyapti. Yoshi qanday, aka, buni? 3 yosh, 6 tishmi? To'rt tish ekan. Bozor necha qildi, aka? 6 million qildi, berilmadi. 6 million qildi, berilmabdi, hurmatli obunachilar, mana. Va alaykum salom. Zo'rmisan? Aka, nechi puldan aytyapsiz bularni? Ikkalasini 15 deyapmiz. Ikkalasi 15. 7,5 million aytilyapti. Bozor nechi so'radi aka? Alicha, mana bular endi qarab o'tiribdi mana. 15 dan deyapti bular. 60 dan taroziga deyapti. a? Siz nechi puldan beraman deyapsiz taroziga? Bilmasak o'lchamaganmiz. Ular aka savdoyingiz bersin. Aka, bu qo'chqorlarni nechi puldan aytyapsiz? Aka 8 million. 8 million aytilyapti. a? 8 million aytilyapti, hurmatli obunachilar, mana qo'chqorlarimiz. Bozor nechi so'ra aka, real so'ralgan? 7,5 so'ra aka. Sariqdimi? Sariqda 7,5 so'ralib berilmabdi. Mana gazlari ham zo'r. Toza arashan. Aka, bu qo'chqorlarni nechi puldan aytyapsiz aka? 5,5 million. 5,5 million aytilyapti. Bozor nechidan so'ra aka? Bozor har xil aka. Endi real so'ralgan nechi pul bo'lyapti? 4,5 million so'rasi. 4,5 million, ha? 4,5 5 so'raldi. Mana egasi Ha, yo egasi olinmayapti. Tog'a, qo'chqorlarni nechi puldan aytyapsiz? Assalomu alaykum. Qo'chqorlar nechi puldan bo'lyapti? 6,5 dan deyapmiz. 6,5 million aytilyapti, ha? Bozor nechi qildi tog'a? Realni qiling bahosi. Bugun bahosi nechi pul bo'ldi? Mana 4 20 million so'radi, ha? Mana 4 20 million so'ralyapti, hurmatli obunachilar. Yosh qanday tog'a bilan? Qo'zi, ha? Gap yo'q. 90 95 kilo shu atrofdagi qo'chqorlarimiz. Qo'zi tishda hali. Savdoyingiz bersin tog'a. Shamsiddin o'z. Ha? Shamsiddin o'z. Qo'chqorchani logotipi chiqadi, ha. Shamchi Shamsiddin o'z. Aka, nechi pul aytyapsiz? Assalomu alaykum, qo'chqorchani. 7 aytyapman buni. 7 million aytilyapti. Yoshi qanday buni? Ikki tish. Shamsiddin o'z aka. Yo'q. Qo'ylar tushiryapmiz. Bozor nechi so'radi aka? Real so'radi. 10 million so'rayapti. Mana bu ikkovi bir joyga 10 million. a? Ikkovi bir joyga 10 million so'ralyapti degan hurmatli obunachilar mana. 90 kilo, 95 kilo, mana bunisi 80-85 kilo chiqadigan qo'chqorimiz. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lib, like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Xudo xolasa yaxshi videolarni chiqarishda davom etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.